Voy, voy, nima bo'layapti? Ana bu uyimda o'tlar o'sib ketibdi-yu. O'xti, menga bunaqalar tushdi. Urug'lar. Qornim och qolib ketdi. Men borib мусор ga titkilayinchi, мусор ga nima bo'lsa haligi hammasini yeyman. Yexti, bu kim ekan? Vau! Bu kim ekan? To'xtanglar, oldin men мусор da titkilay. Yo, zombi go'shtini olaman, yeyman. Uxti. Salom. Sizni ismingiz nima? Meni ismim Beta. Sizni haligi menga ishingiz yo'qmi? Men judayam och qolib ketgandim-da. Sen uyimni alab qog'oz bilan art. Rahmat. Xo'sh, hamma yoqda artaman. Tezroq Kechirasiz, art. kechirasiz, boy aka, uzr. Sizni boy Bitta aka desam, narsani o'g'irlasang, o'zingdan ko'rasan. Xo'p bo'ladi, boy aka, Tezroq uzr. ishingni qil. Xo'p bo'ladi. Ko'zimga ko'rinma. Xo'p bo'ladi. Sirli xonangizga kirsam maylimi? Yo'q. Bu boy aka judayam qattiqqo'l-ku. Mayli, bugunchalik ishini qilib turayinchi. Ana buni sindirib qo'ydim, urishmay degan umiddaman. Surat o'zgarib qoldi. Kelmashidan tezroq bo'lishi kerak. Kelmashidan tezroq bo'lishi kerak. Nima bo'lyapti? Salom, boy aka. Men siz Surat o'zgarib qolibdimi? Yo'q, boy aka, o'zi shunaqa edi-yu. Haligi esingizda yo'qmi? Qo'ling Siz tegizding. Boy aka, uzr, uzr, qo'lim tekkizganim yo'q. Ishoning, iltimos. Men hozir ana sirli xonangizga ham artsam maylimi? Sandiqlarni ichini Yo'q. artib qo'yay. Yo'q. Latdan sizga bersam maylimi? Mang lattangizni. Ber. Mana aka. O'zing yo'qol bu yerdan tezroq. Pul bermaysizmi? Men senga. Bu nima bu? Menga shunaqa berasizmi? Ey, menga Bor, yo'qol Ay, bu yerdan. jon, ya, yo'q, boy aka, urmang, yo'q. Gadish. Voy, boy aka meni quvib soldi-yu. Hozir kech bo'libdi. Boy akanikiga o'g'irlikka tushamiz. Boy akani oldin uxlaganga ishonch hosil qilish kerak. Xo'sh, u ana boy aka uxlayapti. Sekin, sekin. Qanaqa tovush? Voy, boy aka uyg'onyapti. Yashirinish kerak. Mayli, alahsiryapman. Xayriyat, boy aka uxladi. Sekingina bularni Nima? o'g'irlaymiz. San bosilyaptimi? Yo'q. Qani, bir qarangchi. Hamma narsa Bu yoqqa chiqib qolmasinlar-da, boy aka. Hamma narsa Bu yoqqa yaxshi. chiqib qolmasinlar-da. Ha, alahsirayapti ekan boy aka. O'xti, bularni olamiz, bularni. Hammasini olamiz. Hammasini olamiz. Boy akaga aytib qo'ymanglar, hamma umidsizlardan do'stlar. Ana endi boy akani bu yoqda ham sirli xonasi bormikan ko'ramiz. Vau, ovqat, ovqat. Vau, ovqat, ovqat ko'rmaganimga ancha bo'lgan. Bo'ldi, yo'q, shiqillatamiz. Voy. Boy aka, siz alahsirayapsiz. Men tush ko'ryapman. Siz tush ko'ryapsiz. Voy, boy akani uxlatdik, do'stlar. To'xtanglar, yo, bu suratlarni uyimga borib qo'ysam, haligi boy aka sezib qoladi. Endi men buni yashirin sandig'imga solib qo'yaman. Ha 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 ha. Bu yoqda yashirin emas u endi. Hamma narsani solish kerak bo'lmasam, boy aka kelib titadi. Ertaga, masalan, ertaga turib menga aytadiki, kecha meni uyimga o'g'ri tushibdi deydida. Keyin men aytaman, yo'q, men ham uyingizda ish qurayotgandim, o'g'rini ko'rib qolibman deyman, короче. Voy. Qani boy akani oldiga boraychi, ish qilib hammasi yaxshi bo'lsa-da. Qani ketdik. Boyaka, boyaka. Sandiqlarga qaraychi. Boyaka, kirsam maylimi? Kim o'g'irladi? Boyaka, nima bo'ldi? Nima? Namcha hovliqasiz? Nima bo'ldi? Sandiqlarimdagi almazlar yo'q. Men ham kecha uyda rosa shovqin eshitayotganim, ya'ni musorda titayotganimda bitta qop-qora odam ana yerdan kirdida maska taqib olgan. Keyin men uni urib-urib yo'qotmoqchi bo'ldim, meni o'ldirib qo'yay dedi. Yarim tagina joni. Ha, rosti boyaka, xohlasangiz uyimni titib ko'rishingiz mumkin. Qani boyaka, kelavering. Suratni qo'yib olay. Aha. Men siz ketavering, men qo'yib turaman. Hozir hamma joyingizni sindiradi. Sandig'imni ko'ring, shunday tamom. Ha, kimni lo'q qilyapsan? Boyaka, men hech kimni lo'q qilganim yo'q. Yo'q boyaka. Boyaka, bu yoqqa kelingin, boyaka, mana. Qarang, ishonch hosil qilmasangiz, mana. Bu yerda ham yo'q, ko'rdingizmi? Ana, bu yerda ham qarang. Ana, kravatim tagini ham qarang. Ko'rdingizmi boyaka? Voh, loy. Bular oddiy loy boyaka. Men aytyapman-u, qop-qora odam maskasini kiyib olib haligi bo'lib uyiga kirdi. Men keyin u bilan ana bu taxtali qilichim bilan urushdim dedim. Men nega urasiz? Sizni men hozir ozod etaman. Urmang ey. Boyaka, sizga bitta maslahat bor. Do'st bo'lamizmi? Ikkalamiz nima deydi? Yaxshi hayot kechiramiz. Ha? Do'st bo'lasizmi? Ha, mayli. Bo'lmasam menga ham oltinli, men sizga rost meni kaltaklamaysizmi? Albatta kaltaklayman. Bo'lmasam yo'q. Ketdik. Menga narsa berasizmi? Qornim och qoldi, ana bu sasigan kartoshkangizni yeyaverib. O'g'irlagan bo'lsa o'sha narsalarni olib kiyib ol. O'shandan tortib olib. Aha, boyaka, biz endi yaqin do'st bo'lamiz u, ana bu uyga ham kirib ko'rsam maylimi? Yo'q. Hozirchalikka. Hozirchalikka-ya? 2-3 kundan keyin kirishim mumkin. Rahmat. Menga bo'lmasam bironta ish bering, masalan, daraxt chopishgami, ha? Birontada endi. 13 ta daraxt chopib kelasan, ol. Do'stkadanmi yoki daraxtni o'zinimi? Farqi yo'q. Bo'lmasam daraxt, yo'q, do'st, yo'q, daraxt chopaveray-na, biz do'stmiz-a. Keyin qancha haq to'laysiz? Men ham bitta Sakramaysan, kirib qo'ysan. Ha, o'zi ham men necha yil ham bo'lib ketdi. Biz do'stmiz-u. Opa! Chiqsin, o'sasyapsan. Ah, xo'p, boyaka, mana men chiqdim. Ana endi daraxt kavlaymiz. Kavlaymiz debman, chopamiz. Muzika aytib chopishni yomon ko'raman. Endi zerikib qolmanglar deyman-da, podpischikilar. Boyaka, boyaka, men kavladim. Chopdim. Xullas, men tushing bu yerga. Keling, men sizni keling, sakrang ustimga. Opa, ushlab oldim. Mang. Tashla. Ko'rib qolmasin-da. Anaka bu. Nimani pichirlayapsan? Aytmoqchilik, kecha uyingizga o'g'ri tushgandi-yu, esingizdami? Ha. O'shani urib men anaqa 12 ta oltinlarni tortib olgandim. Sizni o'yladim-da, men siz bilan do'st bo'lmoqchi edim-da, boyaka. Qolgani yo'q mana. Mana buningizni aytyapsizmi? Olmosli toporingizni endi menga haq to'lang, iltimos, biz do'stmiz-ku. Yexti, bular mengami? Ha, senga. Seryozni? Musuringni mendan yo'qot. Bu sasigan latta olyapsiz-dami? Ha, mayli. Mayli, bo'lmasa men ketdim. Tualetga, bu yoqqa kelmang, men tualetga chiqishim kerak. Qoching. Tualet ko'rsatish shartmi? Bitta joyga kavlab chichib yuboraman, tamomda. Boring, bu yer yerku. Boring, kirish mumkin emas. Ana yerda kavlayman. Bo'ldi, ana endi ko'tda artamiz. Vah, bo'ldi do'stlar. Menga boyaka anaqa boylik berdi. Ya'nirog'i beta o'zimni do'stim. Ketdik, keyingi qismlar do'st bo'lamiz deb umid qilaman. Beta, boyakasidi, boshqa boyak emas. Bu yerda nimalar mayli, boyaka. Boshqasini kechirasiz. Boyaka demasam ham bo'ladi-ya, beta desam ham bo'ladi-ya, boyaka. Ha? Biz endi ya qadrdon do'stmiz-a. Endi sirlarimizni bir-birimizga aytamiz-a. Siz birinchi ayting. Bu yerda nima bor? Hech narsa yo'q. Bu yerda nima bor deyapman. Hech narsa yo'q. Bir marta kirib ko'rsam maylimi? Yo'q. Sandig'ingizni shunday ochib qarasam maylimi? Mayli-da. Ha, mayli, keyin yig'lama. Rahmat ey. Yo'qol. Boring. Ha, mayli, kel, rosti kirasan. Kel. Mana. Bor, yo'qol. Серьезный? Серьезный. Hazil bo'pti. Ha, mayli, kel, mayli. Boring. Ha, mayli, ana. Bor, yo'qol. Boring, qalayni. Mayli, kel, ana eshik ochiq. Tupurdim sizni betingizga. Kel, mayli, ana, kel, ochib qo'ydi. Mana aka kelyapman. Ya, mayli, kel, hazil. Iltimos urmang, jonim ikkita qoldi. Kirsam ana aka, uxti. Yaxshi joy ekan. 3 soniyaga. 1, 1. Ana, mana joyga qo'ydim. Urmang, bittaginacha jonim qoldi. 1. Ha, bo'ldi, men ketdim. 2, 3, tashqarida bo'l. Mana aka, boyaka bo'ldi. Biz hali keyingi qismda do'st bo'lamiz-a? Xudo xohlasa. Ha, mayli. Men yana musor titkalayin. Shunday qilib, nima deydi bunaqa? Гнилая плоть. Mana bunaqa niyman. Yana yeyman. Boyaka, keling, obunachilar bilan xayrlashamiz. Boyaka. Keling. Chiqing ko'chaga. Xullas, sizlar bilan ismi Astral bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Videoga like bosinglar va kanalga obuna bo'linglar.